Agar raqamlarga nazar tashlasak, 2021-yilda ushbu davlat investorlari tomonidan poyabzal, tayyor charm va charmattorlik buyumlarini ishlab chiqarishga ixtisoslashgan umumiy qiymati 35 million dollar bo'lgan 9 ta yangi loyiha amalga oshirildi. Shuningdek, O'zbekistonda ishlab chiqarilgan charm mahsulotlarining Xitoyga eksportining hajmi 2017-yilga nisbatan 2.5 barobarga o'sib, 2021-yilda 114.3 million dollarni tashkil etdi. Bugun respublikamizda samarali faoliyat olib borayotgan Xitoy korxonalaridan biri Yangiyo'l shahridagi mana bu ishlab chiqarish quvvatidir. Ayollar poyabzallarni ishlab chiqarishga ixtisoslashgan korxonada yiliga 400-500 ming juft, 10 dan ortiq turdagi poyabzallar tayyorlanadi. Mahsulotlarning asosiy qismi ichki bozorga yo'naltirilgan. O'zbekiston sharoiti biz uchun juda qulay. Biznes qilishimiz uchun barcha imkoniyatlarni yaratib bermoqda. Dastlab 100 ming juft poyabzal ishlab chiqardik. Yaratilayotgan imkoniyat sabab quvvatimiz yiliga 400 mingga oshdi. 60 dan ortiq mahalliy aholi ishlamoqda. Kelgusi yilda faoliyatimizni yanada kengaytirib, yangi mahsulotlar va yangi ish o'rinlarini yaratish niyatidamiz. O'zbekiston va Xitoy o'rtasida ishlab chiqilgan yo'l xaritasiga asosan 2022-2023 yillarda ham bu yo'nalishlarda o'sish dinamikasi kuzatilishi kutilmoqda. Yangi yo'l shahridagi mazkur korxona ham mavsumiy ayollar poyabzallari ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi. Zamonaviy ko'rinish va o'ziga xos dizayndagi oyoq kiyimlarni esa ushbu hududdagi yoshlar tayyorlamoqda. O'tgan yili 7 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqargan mazkur Xitoy korxonasi O'zbekistondagi qulay biznes muhiti chin yurti tadbirkorlarini mamlakatimizga jalb qilayotganini ta'kidlaydi. Здесь, во-первых, благоприятная обстановка для инвестиций. Bu yerda eng avvalo biznes qilish uchun qulay muhit yaratilgan. Bojxona imtiyozlari ajratilgan. Biz 1 million 400 ming dollarlik investitsiya kiritdik. 2021-yilda 400 ming juft poyabzal ishlab chiqarib, 7 milliard so'mlik mahsulot tayyorlandi. O'z charm sanoat uyushmasiga a'zo bo'lganligimiz bois soliq imtiyozlariga ega bo'ldik. Bizga berilayotgan keng imkoniyatlardan mamnunmiz.